bugungi suhbatimiz korpusi germetik usulda yasalgan moyli kuch transformatorlari haqida bo'ladi. Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Demak, bugungi suhbatimiz korpusi germetik usulda yasalgan moyli kuch transformatorlari haqida bo'ladi. Mana ko'rinishi TMga deyiladi. Transformatori maslinniy germetichniy. Nega germetichniy deyilyapti? Buni korpusi tashqi muhitdan, atmosferadan germetik usulda mana qilingan. Atmosfera bilan, havo bilan hech qayerda tutashgan joyi yo'q. Mana oldingi klassik eski tipdagi transformatorlarda nima bo'lardi? Mana bu yerda trubka chiqib, mana bu yerda dumaloq silindr shaklda расширительный bak turardi. Transformator kun davomida demak har xil rejimda ishlaydi, bilamiz. Ertalabki kechqurungi chaspik paytida iste'mol o'ta ko'payib ketganda katta toklar oqadi. Shunga yarasha moy o'sha soatlarda yaxshigina qiziydi. Qizigan moy tabiiyki kengayadi. O'sha kengayish qatgadir chiqib turish kerak, korpusi yoravermasligi uchun. Ana shunga oldin расширительный bak qilinardi. Moy mana shu tepaga chiqib turardi va toklar kamaysa, moy sovigandan keyin yana qorayib orqaga qaytardi. Demak, kun davomida nima bo'lardi? Ko'plab marotaba moy расширительный bakka ko'tariladi, pasayadi. Ya'ni bakki bu tomoni havo bilan tutash bo'lgani uchun ichidagi havoni puflaydi, qaytadan tortadi. Mana shunaqa davom etardi. Mana buni demak germetik qilinishiga sabab transformator moyi okislenaga, havo bilan tutashgandagi kislorodni o'ziga biriktirishiga va ayniqsa namga, suvga juda ham sezgir. Ya'ni transformator moy o'zi elektrik mustahkamligi anchayin baland. Atigi 1 millimetrni o'zi, atigi 1 millimetr toza transformator moyi 25-30 kilovoltgacha kuchlanishni ushlab tura oladi. Lekin suvni ta'siri shu darajada keskinki, shu darajada kuchliki, atiga 1000dan 5%, diqqat qiling, 1% 1000dan 5% suv kirsa agar moy ichiga, izolyatsiya qobiliyati keskin pasayadi, 3 barobar pasayadi. Agar 100% ga chiqsa, uje ishlab turganda nima istalgan vaqt chulg'amlar aro, chulg'amdan korpusga, fazalar aro qisqa tutashuv bo'lish ehtimoli bor. Uje odam xavotirda o'tiradi. Atigi 100dan 1% suv bo'lsa tarkibida 102%gacha umuman tarmoqqa ulab bo'lmaydi. Demak, oldingi klassik tiplarda mana shu to'xtovsiz moy kengayib torayganda havoga bak ichidagi расширительный bak ichidagi havo to'xtovsiz almashib turgani uchun ko'tarilganda bu yoqqa chiqib qaytib soviganda orqaga tortib, uni yo'lida silika gel bo'lsa-da, silika gel o'zi o'rnatilgan bo'ladi. Kapsulasi, ya'ni havoni namini o'ziga olib qolsin, nam havo moyga teginmasin deb. Lekin silika geldan ham baribir o'tib ketgan. Masalan, boshida yengilligida 1 oy yaxshi namni ushlab qolar, lekin 2 oydan keyin, 3 oydan keyin nima? Namlik kirib ketadi baribir va borgan sari moyi namligi ko'tarilib boradi. Bu degani moy izolyatsiya qobiliyatini pasayib, xavfli tomonga surilib boradi. Chunki nima deyildi? O'ta sezgir. Atigi 100dan 1% uje moyi yaroqsiz qilib qo'yadi. 100dan 1% suv bo'lsa. Shuning uchun mana oxirgi yillarda butun dunyoda, nafaqat bizda, butun dunyoda germetik tipdagi mana bu usulga o'tildi. Transformatorlar. Lekin albatta quvvatiga qarab, qachongacha 2500 kVgacha. 2500 kVgacha germetik usulda yasalyapti. Endi undan kattalari, 2500 kVdan kattalari qator omillar sabab hozircha расширительный bakli klassik tipda bo'lib turibdi. Xo'p, endi savol bo'lsa-ki, yaxshi, bunda ham moy kengayadi, qiziydi-yu. Transformator qiziydi, katta tok oqqanda qiziydi. Bu yerda kengayish qanaqa bo'lyapti? Nima, kengaymaydigan moy yaratildimi qiziganda? Yoki nima deyilsa, yo'q, moy kengayadi. Qizigan moy kengayadi, harorati pasaygan moy hajmi kamayadi. Ana shunaqa o'ynab turadi. Bu yerda kengayishi modomiki hamma yo'q germetik bo'lgan ekan, nimadir u kengayishni o'ziga olish kerak. Bo'lmasa nima bo'ladi? Bak yorilib ketadi. Bir yopiq joyda bir narsani kengaytirib bo'lmaydi-da, qizdirib. U yorib chiqib ketadi. Mana bu boltlarni otib, oralarini, mana bu svarka choklarini yorib, moy tashqariga otilib ketadi. Qani bu yerda расширительный bag nima bu yerda kengayishni olyapti desa, mana bu aynan e'tibor qiling.
radiatorlar. Mana bu radiatorlar dva v одном. Ikkitasi bitta, ikkita funksiya uchun qilingan. Birinchidan moyi mana bu cho'ntakchalarga kirib, yuzaga e'tibor qiling. Yuza katta juda. Mana shu radiatorlar yo'q bo'lsa, transformatorning o'zini yuzasi qarang, juda kam. Mana bu yog'i nima? 80 sm ga 1 sm, 4 ta tomoni bor xolos. Juda kam yuza. Effektiv sovishi uchun nima? Albatta issiqlik atmosferaga katta yuzada uzatilishi kerak. Mana shular bilan yuza kengaytirilgan, keskin. Mana shu yerda demak sanasi 60 tadan oshiq mana bunaqa cho'ntakchalar, radiatorlar bor. Har birining yuzasi mana buni yuzasi shuni 60 ga ko'paytirsa, kattagina yuza bo'ladi. Demakki, transformator juda katta yuzada o'zini issig'ini havoga uzatib turibdi. Mana bu radiator bo'lishi bilan birga e'tibor qiling. Aynan 1,5 mm ga yaqin, 1 mm, 1,5 mm orasidagi yupqa mana bu korpus anchayin qalin bo'lsa, temiri jo'rttaga yupqa jestdan yasalgan yupqa. Nimaga kengayishi aynan mana shular oladi. Mana shu cho'nchaklar nima? Kengayganda biroz ishib qoladi, do'ppayib qoladi deymiz-ku. Mana sovuganda bunday turadi, moy kengayib, bosim paydo bo'lganda har biri ozgina ishadi. U vizualni bizning ko'zimizga ko'rinmasligi mumkin. Bir qarab tursa, keskin mana bunaqa do'ppay, mana bunaqa baqaloq bo'lib qolmaydi albatta. Kam, lekin shuni o'zi yetadi kengayishga. Chunki mana shu 630 kvalik eng mashhur, asosan shaharda, ko'chalarda, mahallalarda, kvartallarda, bog'cha, maktab, banisa juda ko'p joyda asosan eng mashhur hozirgi kunda quvvat 630 kV bo'lsa, kompaktniy, juda ham ixcham va germetik yasalgani uchun ichidagi moy sarfi ham kamaygan. Moy mana shu klassik расширительный bakli oldingi tip transformatorlarning korpusi ham keng edi, umuman moy ham ko'p ketardi. Moy bunda qancha ekan? Mana yozyapti. 250 kg. 250 kg moy bor ichida, shu xolos. Va bu moyi haroratdan kengayishi normal rejimda odatda 3-4% bo'ladi. 5% ga bormaydi. 4% deylik, mana o'rtacha 4% kengaydi degani 250 kiloni 4% 10 kilo bo'ladi. Demak, kun davomida moyi issiq deganimiz o'sha chaspik paytidagi katta toklardan transformator o'ta nagrujon paytda buni obmotkalari qizishi o'z navbatida moy issig'i o'ziga oladi va moy qizib kengaygandagi va tunda hamma odamlar uxlaganda kechqurun keskin buni toklari kamayganda moylar sovib, ilib qolib, hajmi kichrayib qolib, mana shu o'ynab turishi demak nima? 4% deganimiz 10 kiloga ekan. 60 ta mana bunaqa cho'nchaklari bor. 60 ta. Demak, bu nima degani? Shular ozgina do'ppayib, shu 10 kilo kengayishni o'ziga olsa bo'ldi. Buni 60 ga bo'lib yorsak, demak, arzimagan 200 grammga to'g'ri keladi. 200 gram. Shuning uchun bu bo'lsa 1 mm kengayadi bo'lsa, qarab tursa bu ko'zimiz oldida mana bunaqa harakat qilmaydi, lekin 1 mm kengayishi har birini bosimdan o'sha 10 kiloni o'ziga oladi. Demak, mana shunaqa yaxshi usul qilingan, ham sovutadi, ham nima расширительный bak hisobida bo'lyapti. Dva v одном. Kengayishini moyi o'ziga olyapti. Shu bilan havo bilan kontaktdan qutuldik. Biron joyda havo bilan kontakt yo'q. Mana transformator moyini o'zi eskirtirib, ishdan chiqarib, tez buni afsuga qilishga sabab bo'lgan narsa o'zi havo bilan tutashishlik edi. Havodagi kislorod unga birikib, moy okisleniya bo'lsa, suyu moyda balchiqqa o'xshagan shlam deydi, quyuq balchiqqa o'xshagan narsalar paydo qiladi, okisleniya bo'lib. Havodagi O2 kislorod transformator moyi bilan birlashganda shlam deydi, o'sha balchiqqa o'xshagan narsalar keyin nima bo'ladi? Mana bularning orasini to'ldiradi. Ayniqsa, chulg'amlarning orasini to'ldirib, o'tdagi issiqlikni uzatishi keskin to'sib qo'yadi. Chunki suyuq moy tabiiy konveksiya bo'lib issig'i yaxshi olib ketadi. Bu balchiqqa o'xshagan narsa bilan o'ralib qolgandan keyin obmotkalar qiziydi. Obmotkani o'zini badanidagi issig'i moyga uzatish qobiliyati keskin pasayadi. Demak, okisleniyadan qirqib qo'ydik bu usul bilan va ayniqsa suvdan. Havo bilan tutash joyi bo'lmagani uchun umuman suv kirmagandan keyin izolyatsiya qobiliyati baland bo'ladi. Chunki etilda tasavvur uchun, yana ham yaqqol tasavvur uchun aytaman, masalan, mana shu narsaga yarim piyola suv, o'zimizning piyolada, atiga yarim piyola suv izolyatsiya qobiliyatini 3 barobar pasaytirib, xavotirli qilib qo'yadi.
atigi bir piyola suv tamom buni qat'iyan tarmoqqa ulash taqiqlanib qoladi. Bir piyola suv agar mana shu sistemaga kirsa, shu moya ichiga kirib qolsa, suvga o'ta sezgir. Demak, shuning uchun germetik tip transformatorlarni strok slujbasi agar relay va avtomatika albatta bu yerda daxli bor. Agar MTZ, MTO, diff avtomatmi yoki oddiy предохранительda tursa, PN, PKlarni to'g'ri hisob-kitob qilib, grammatni tanlagan bo'lsa, qisqa tutashuv, peregruz paytida buni urintirib qo'ymasdan himoyalar ishlaydigan qilsa, hattoki 20 yil buni oldiga yaqinlashilmaydi. Germetik bo'lgani uchun o'rnatildi. 20 yillab moy alishtirilmaydi, ishlayveradi. Mana qanaqa qulaylik. Bunaqa tekushi ol, bor proba ol moydan, namlik darajasini tekshir, okisleniya darajasini tekshir va hokazo ancha muammolar mana bunda kamayib ketdi. Xo'p, demak mana shu. Ana endi keling mana bu ustini e'tibor qilamiz. Demak, yuqori tomon izolyatorlari, quyi tomon izolyatorlari, yuqori tomon izolyatorlari o'z bo'yidan ham ma'lum. O'z uzoqdan turib ham bilsa bo'ladi. Hamisha kuchlanishi yuqori tomonni, kuchlanish baland bo'lgan sari nima? Korpuslardan, shitlar ichi bo'lsa, shitni devorlaridan har tomondan o'zini eng minimal rassiyanasini saqlab yurish kerak. O'shandan yaqinlashib bo'lmaydi. Xavfli yaqinlashish santimetrlari bor-da. Shuning uchun 10 kilovolt tomoni mana korpusdan ancha baland qilib qo'yilgan. Qarang. 25-30 santimetr baland. 0.4 tomon kuchlanish juda ham past bo'lgani uchun 220 volt bo'lgani uchun qarang, korpusga qanaqa yaqin. Chunki nima? Bu qadar kuchlanish bilan havoni teshib o'tib, korpusga proboy bo'lish yoki mana bu izolyatsiya chang bosib kir bo'lsa, chang orqali proboy ham ikki xil bo'ladi. Havoni teshib proboy bor va sirtdan proboy bor. Mana buni o'zi agar chang bo'lib, havodagi uglerod sodержащие, tarkibida uglerod bo'lgan narsalar ko'p o'tirib qolsa, sirtdan proboy ham bor. Mana shular kalta qilingan. Yuqori kuchlanish tomonda mana baland qilingan. O'zi buni yozmasa ham ma'lum o'zi mana yuqori tomonlik. Demak, yuqori tomon izolyatorlari, quyi tomon izolyatorlari, unga burab qo'yilgan flajoklar, mana transformatorlarda energiya yuqori tomondan oqib kelgani uchun, yuqori tomon quyi tomonni yaratgani uchun, prioritet tashabbus yuqori tomonda bo'ladi. Shuning uchun ham chapdan o'ngga yozib odatlanganmiz. Butun dunyoda raqamlar, harflar chapdan o'ngga yozilgani uchun mana A faza, B faza, C faza qilib, yuqori tomondan qarab turganda fazirovkani A, B, C odatdagidek chapdan o'ngga qilib belgilangan. Quyi tomonda esa shuni teskarisi bo'lib chiqadi. Nega? Chunki etilda yuqori tomon quyi tomonni yaratadi. Mana shu obmotkalar sausni turadi. Oldin quyi tomon o'raladi, shuni ustidan yuqori tomon o'raladi. Bitta o'zakda sausning ustma-ust o'raladi. Demak, shuning uchun ham qarang. Bu tomondan qaraganda A edi, 0.4 tomondachi hamisha teskari bo'lib chiqadi. C, B, A bo'lib chiqadi. Chunki C ni to'g'risida bu, B o'zgarmaydi, o'rtada bo'lgani uchun A mana bu yerdan bo'lib chiqadi endi. Endi o'ndan chapga A, B, C bo'lib chiqadi. Nega teskari bo'lib qoldi? Teskari emas. Mana bu o'ngga. Tashabbus yuqori tomonda. Yuqoriga qarab yoziladi narsalar. Yuqori tomon to'g'ri A, B, C. Demak, mana buni endi urfda flajok deb nomlanib qolgan. Mana e'tibor qiling, latun. Materialga e'tibor qiling. Bu latun mis emas. Mis qilinmaydi. Flajoklar ham, mana bu shpilkalar ham latun. Va chunki nega? Latun ko'proq metal tanlamas hisoblanadi. Ya'ni ximiyada metallarni elektrokimyoviy potensiallar qatori degan tushuncha bor. Uni hozirgi mana bu bizani potensialga chalg'ish kerak emas. Elektrokimyoviy potensiallar qatori bor metallarni. Ular bir-biriga tegingan joyda suv agar qatnashsa elektrolit nima? Galvanik para, galvanik juftlik hosil qiladi-da, ular orasida tashqaridan bermasa ham o'zini ichidan potensiallar farqi paydo bo'ladi. Ana shuni potensiallar qatori deydi. Mis bilan alyumin shuning uchun ham ko'p okisleniya bo'lib yomon bo'lib ketishini sababi ham shu. Latun potensiallar qatorida o'rtada turadi. Mana ikkalovi bilan ham yaxshi chiqishaveradi-da. Joylari tilda aytsak, mis bilan ham yaxshi gaplashadi, chiqishaveradi, alyumin bilan ham. Chunki potensiallar qatorida o'rtada turadi. Aynan latun. Shuning uchun mana latun mashhur bo'lib qolgan. Bizning sohada avtomat o'chirgichlarni, kilemligi ham, kontaktorlarning usti ham, usti olova qilingan latun. Mana bu yerda ham latun. Nega? Chunki har doim ham flajoklarga mis shina qilinmaydi. Odatda hamma yoqda alyumin qilinadi. Alyumin
arzon bo'lgani uchun umuman mis qilgandan ko'ra latun qilsa mana shu yerda silabiy kontak, okisleniya bo'lish, bir-biri bilan chiqishmaslik, kimyoviy chiqishmaslik bu yerda. Oldini olish uchun aynan latun bo'ladi. Va mana bu rezbaga e'tibor qiling. Shpilkalarning rezbasi mayda. O'zimiz bilgan mana bunaqa metrический rezba emas. Mana bu yirik metrik rezba. Mana bunga e'tibor qiling. Shagi mayda qilingan. Bu ham bekorga emas, chunki rezbani shagi qancha mayda bo'lsa, teginish yuzasi shuncha katta bo'ladi. Ya'ni mana shuni yechib, mana bu mayda taram-taram rezbani biz bir chiziq qilimda yoyib yuborsak, katta yuza hosil bo'ladi mayda rezbadan. Yirik rezbadan kam yuza hosil bo'ladi. Shpilkaga flajok juda katta yuzada teginsin deb, chunki tok katta. Tok mana 9 ampermidi 632 909. Har biridan 909 amper, 1000 amperga yaqin tok oqadi. Tok katta bo'lgani uchun juda katta yuzada bir-birini stikovka katta yuzada sodir bo'lsin deb aynan rezbani mayda qilgan. Xo'p, keyingisi klassik oldingi transformatorlarda nima edi? Расширительный bak bo'lardi va mana shu tomog'ida moyi kengayadigan turbada mana bu yerdan chiqqan spitsalniy shotka gazoviy relay o'rnatardi. Ichida nimadir voqea bo'lib, moy keskin kengaysa, ichida qisqa tutashuv, chulg'amlar arodir, chulg'amdan korpusgadir, fazalar arodir, har qanaqa qisqa tutashuvda nima gum etib bang'illaganda chiqqan dugavoy sharik shuncha ob'yom moyi birdan atrofga itarganda, shuncha ob'yom moy birdan mana shu turbadan keskin tepaga harakat qilganda gazoviy relay o'rnatib, uni yo'liga bir temir lepestok qo'yib qo'yardi. Shuni mana qilib tepib o'tganda ishlab ketib transformatorni o'chirib qo'yardi. Ana shu bunda endi расширительный bak mana bu yo'q bo'lgani uchun qanaqa tashkil qilingan desa, mana bu orqali, manometr orqali. Har qanaqa ko'ngilsiz transformator ichida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan har qanaqa ko'ngilsiz voqeada ham moy keskin kengayadimi? Keskin kengaygandan keyin hamma yoq yopiq bo'lgandan keyin bu bosim oshishiga teng kuchlimi? Bosim oshib ketadimi? Mana manometr qo'yib qo'ygan. Va buni ustavkasi o'zimizning qo'limizda mana. Mana bu qadar kengayishda signalizatsiya ishlab ketsin. Mana bu qadar kengayishda esa butkul transformatorni o'chirib qo'ysin deb mana bu elektrokontaktli manometr orqali gazoviy relayni vazifasi mana bunga topshirilgan. Mana bu bosim elektrokontakt manometr qo'yilgan va uni ustiga dublerod qilib temperaturniy datchik ham qo'yilgan, harorat datchigi. Bunda ham ikkita ustavka bor. Bittasini qizil qilib qo'ygan, odamlar e'tiborini yaxshiroq tortsin deb. Demak, ustavkasi o'zimizning qo'limizda. Moy agar mana bungacha qizilsa signal bersin operatorga, lekin mana bungacha darajada qizilsa-chi, hech kimdan so'rab o'tirmay transformatorni o'chirib qo'ysin. Chunki u yerda so'rab o'tirishga hojat yo'q. Modomiki moy bu darajagacha qizidimi, demak u o'chiradigan bo'lib qolgan o'zi ahvol. Uni birovdan so'rab maslahat qiladigan joyi qolmagan. Shuning uchun hamisha bitta ogohlantirish, ikkinchisi kritik maksimaliga qo'yib qo'yiladiki, o'chirib tashlasin deb. Ba'zi TMGlarda mana bular o'rnatilmagan holatini ham ko'rishingiz mumkin, lekin albatta bular turgani keskin foydasi bor. Mana demak CNC brendi, CNC kompaniyasi mana shularni hammasini, himoyalarni hammasini, kaskadni hammasini tashkil qilgan. Va mana buni o'zidan u yog'i endi ASUTP injenerini, kip bo'yicha injenerlarni, mutaxassislarni o'zini mahorati mana shu ikkita relayni o'zidan ancha transformator holatini aniqlab, uni himoya qilib olishga o'zi sxema qilib olsa bo'ladi. Masalan, bittasini aytaman, odatda moyi harorati ko'tarilganda moy kengayadi. Kengaygandan keyin hamma yoq yopiq joyda kengaygan narsa nima bo'ladi? Bosim oshiradi albatta. Mana bu sinxronda. Harorat ko'tarildimi? Albatta bosim ham oshadi. Harorat tushsa tushadi. Ana shu yerda bitta nozik moment borki, agar shunday sxema qilib olsaki, agar harorat ko'tarilsa-yu, bosim agar oshmasa, bu nimadan dalolat beradi? Utechkadan. Demak, mana bu yerdan sizib ketyapti moy, mana bu yerda dars ketish bo'lgan svarkani chokidan va moy nima? Kengayaman deganda bosimni oshirmayapti-da, sizib chiqib ketyapti. Shuning uchun bosim oshmayapti. Bu shubhali-da. Harorat oshyapti, bosim negadir oshmayapti. Normalda ikkalovi baravar. Chunki harorat bilan bosim bog'liq, yopiq joyda, germetik joyda. Mana shunaqa, demak, sxemalar qilib olsa bo'ladi. Xo'p, bu yerda yana nima bor? Mana bu, demak, o'zini texnik dokumentatsiyasi. Odatda Xitoy kompaniyalari aynan mana shu indikator va предохранительный klapan o'rnatilgan mana shu bashnaga shunaqa tiqib qo'yishadi ko'pincha. Demak, bu yerda nima? Moyi poplawok. Ichkaridan moyga tegib turibdi. Moyi ko'rsatib turibdi, ko'k, yaxshi deb.
Pasaysa nima bo'ladi? Yarim qizil, yarim ko'k bo'lsa, demak moy sal pasayib qolgan bo'ladi. Butkul qizil bo'lsa-chi, moy уже kritik pasaygan bo'ladi. Mana shu signalizatsiya. Bu ham nima? Dva v одном. Vazifasi ikkita. Ham poplavok, ham bosim keskin oshib ketsa normadan nima bo'ladi? Ana bu yerda предохранительный klapanidan nima? Poplavok tepaga moy, tepaga trap qo'yadi, o'tda yonida joylar qilingan. Maxsus spitsanda. Tirqishdan nima? Mana shu yerdan moy ortiqcha moy bakka choklarini, mana bu boshqa katta talofat, mana bularni juda ham do'mbira qilib ishirib yormay, katta talofatlarni olish uchun hisoblab maxsus soldatikka o'xshagan kompressorlar turardi-yu, bosim oshib ketsa, piz etib chiqarib yuboradigan oshiqcha. Xuddi shu narsa tashkil qilingan. Xo'p, nega bu aynan tepaga qilingan, moy hamma yoqqa otib, hamma yoqni moy qilish shartmidi? Nega shu narsa mana bu yerga o'rnatib qo'yilmadi? Pastakina qilib. Osongina moyni har qayerga sachratmay, shu yerda o'ziga chiqarib yuborardi. Nega bu yoqqa qilindi desa, hamisha ham nima? Moyni oshiqcha bosimdan vibrasi bo'lmaydi, gazniki bo'lishi ham mumkin. Gazniki bo'lishi ham mumkin. Gazli yig'ilib qolgan odatda gazlar tepada tufak bo'lib moydan ko'tarilib tepaga yig'ilgani uchun nima? Pastga qo'ysa bosimni normaga keltirish uchun moyni otishga to'g'ri kelardi. Bu yerdachi gazni o'zini chiqarib yuboradi, bo'ldi. Yana bosim joyiga qaytib, klapan joyiga qaytib qoladi. Shuning uchun aynan tepaga qilgan. Xo'p, mana shu, demak, yana nima bu yerda qoldi desa, mana bu qoldi. Bizni yurtlarda bu ansaf deb nomlanib urf bo'lib qolgan. Ansaf deb aslida bu texnik dokumentatsiyalardagi kitobiy nom emas ansaf. Buni ham o'zi to'g'ri nomini bilib olish kerak. Buni PBV deydi. Переключатель без возбуждения deydi. Ya'ni переключатель deb bu qandaydir mana bunaqa переключение bo'lishiga ishora qilinyapti. Без возбуждения deb mana buni qo'zg'atmay turib degani, kuchlanishni olib turib degani. O'chirib turib qilinadi demoqchi. Без возбуждения deb shunga ishora qilyapti. O'chirib transformatorni возбуждать deb yoqilgan holatiga возбужденный demoqchi. Shuning uchun PBV deydi. Buni o'zi turgan joyidan ham o'zi dalolat qiladi buni o'chirib ishlashligi. Buni birov etmasa ham o'zi ma'lumki qanaqa qilib mana bu yerda 10 kilovolt dejurit qilib turgan joyda hech narsani o'chirmay, kelib mana bu yerda unaqa qo'lini tiqib переключение qilish mumkin. O'zi shundoq ham bu xavfli, shundoq ham o'zi ko'rinib turibdiki, buni turgan joyidan transformator albatta o'chirib ishlanishi haqida. Endi keling shilligiga tanishamiz. Shillikda ham bir qator yozuvlar bor. Demak, mana ko'rishingiz mumkin. Brendni kompaniyaning nomi, masliniy transformator. Demak, quvvat birinchisi 630 kilovolt ekan. Kuchlanishini, ishchi kuchlanishini albatta yozadi. Har qanaqa elektr jihozi o'zini ishchi kuchlanishi bor. Demak, 10.000 volt yuqori tomondan lineyna e'tibor qiling. Fazalar aro nazarda tutiladi 10.000 volt plus minus ikkita 2,5% qadami bor demoqchi. Mana shu ansaf deganimiz shu mana. Ikkita 2,5 dan hozir ko'rib chiqamiz uni. Qadami bor. Quyi tomoni demak 0,4, 400 volt. Bu yerda voltda yozgan. Kilovolt 0,4 deyiladi. Chastota 50 Hz ostidagi energiya tizimlarida uchinchi chiqqan ekan. Ya'ni bizning yurtlarda, bizning bu o'lkalarda 50 Hz ostida bizda energiya tizim vektorniy gruppa обязательно yozadi. Va bu vektorniy gruppani demak londa qilib etsak, yuqori tomondagi sinusoida transformator ferromagnit o'zagida magnit maydonga o'girilib, magnit maydondan yana qayta elektrik sinusoida o'girilganligi mana shu 2 marta o'girilish davomida biroz sinusoidani surilishi kuzatiladi. Ana shu qanchaga surilib qoldi, ana shuni bildiradi. Demak, vektorniy gruppasi nima ekan? DYN dyn 11 ekan. 11 bu mana shu xalqaro soatda kelishib olingan. Mana bu analogli soat 12, pastda 6, bu yoqda 3, bu yoqda 9, 1, 2 qilib bo'lingan soat bor, burungi soatlar. Ana shu yerda demak soat 11 ni bildiradi. 11 degani 30 gradus orqada qolyapti degani. Demak, yuqori tomonni sinusoidasidan quyi tomonni sinusoidasi A faza, B-niki B'dan, C-niki C'dan 30 gradus orqada qolib chiqadi. Shuni nazarda tutgan demoqchi. Demak, delta uchburchakka ishora. Demak, yuqori tomoni uchburchak sxemada yig'ilgan ekan. Y zvizdaga, yulduzga ishora. Quyi tomoni yulduz yig'ilgan ekan. Shuning uchun ham 0 chiqib kelyapti undan. Va n degani 0 olib chiqilgan degani neytrali. Demak, mana bu neytral. Tashqariga olib chiqilgan degani. Mana olib chiqilmagan bo'lsa, n ni yozmaydi. Demak, bizni yurtlarda
Bu nafaqat bizning yurtda, butun dunyodagi eng mashhur, eng ommaviy bir 95% desak ham bo'ladi, nima? Quyi kuchlanishlarda aynan 0.4 tomonga o'rnatilgan transformatorlarda eng ommaviy o'rnatilgani aynan DIN 11 bo'ladi. DYN 11 vektorli grup. Eng mashhuri. Va yana tip охлаждениeni yozyapti. ONAN deb. Buni ham bilib olamiz. Demak nima? Oil natural, air natural demoqchi. Ya'ni ichidagi moy natural, o'zi tabiiy konveksiya bilan aylanadi. Hech qanaqa maslanli nasos yo'q. Uni zo'rlab, prenuditilla aylantirib turgan masla nasos o'rnatilmagan degani. Natural o'zi tabiiy konveksiya bilan aylanadi. Air ham natural. Air degani mana bu havo ham o'zi tabiiy orasiga kirib, qizib tepaga ko'tarilib, sovuq havoni pastdan olib mashinaga bo'ladi. Ventilyatorlar o'rnatilmagan degani. Shu radiatorlarning ventilyator o'rnatilganliklari bor. Ana u yerda nima turadi? Oil natural, bu onan bo'lsa, onaf bo'lib turadi. Oil natural bo'ladi, lekin air uje forced bo'ladi. Prenuditelniy degani forced degani ventilyator o'rnatilganiga onaf deb yozadi. Agar ichidagi maslana moyi ham tashqarida tepla obmennikdan majburlab aylantirib turgan bo'lsa, agar maslana so'z OFAF deb yozadi. OFAF. Oil ham forced, air ham forced deb yozadi. Xo'p, keyingi yana muhim narsa nima? Сопротивление debdi tarjima qilib, aslida shu qisqa tutashuv kuchlanish, ya'ni UK bor-ku 4.63% ekan. Mana bu qisqa tutashuv kuchlanishi degani transformatorni demak to'liq yuklanib turganda 909 amper olib quyi tomoni, yuqori tomoni amperi shunda 36 ga chiqadi. Mana shu amperlarda ishlab turganda buni o'ziga qancha energiya kerak, shuni ifoda qiladi desa ham bo'ladi yoki to'liq yuklanganligi yuqori tomondagi elektr energiyani qay darajada quyi tomonga o'girib berish qobiliyati deb qarasa ham bo'ladi. Buni asl ma'nosi. Xo'p, bu ketdi. Izolyatsiya. Li75 deb yozyapti. Lighting impulse ya'ni chaqmoq impulsi. Impulsni demoqchi, mana bu zavod transformatorni yasab ichiga moyi to'ldirib bo'lgandan keyin sotuvga chiqarishdan oldin nima qiladi? Albatta impulsni davomli emas, impulsni 75 kilovolt beradi yuqori tomon. Bu tomon yuqori tomonga taalluqli, keyingi LIAC quyi tomonga taalluqli. Yuqori tomonga qarang, impulsni 75 kilovolt. O'zi 10 kilovoltli bu. 7,5 kratli oshiqcha impulsni kuchlanish bilan sinagan izolyatsiyani. Shunda ham izolyatsiya teshilmagan. AC degani 28 kilovolt bilan 1 minut ushlab turgan. Mana bu chars etgan doli sekundlik bo'lsa, 1 minut salkam 3 barobar 10 ga 28 kilovoltni 1 minut berib turgan va izolyatsiya teshilmagan. Sinovdan o'tgan. Quyi tomonida lighting impuls bermagan, unaqa impulsni chaqmoqli kuchlanishda sinamagan, lekin davomli 5 kilovolt 1 minut sinagan. Mana 5 yozib qo'yibdi. O'zi 0.4 qarang. 12 barobar katta kuchlanish bilan sinagan. Demak, izolyatsiyadan xotirjam bo'l. Mustahkam, hattoki 10 barobarda ham teshilmaydi, hech narsa qilmaydi. Umuman 0.4 dan qo'rqma demoqchi, izolyatsiya tomonidan. Moyi demak kilosi 250 kilo ekan, o'zini общий kilosi 1,5 tonnadan og'ir ekan, ishlab chiqarilgan mana datasi va nima? Yuqori tomon amperini tushunib olish kerak. Bu qachon? Liq to'lganda. Polni mo'sh ishlayotganda quyi tomonda 909 amper oqadi. Yuqori tomonni shunda amperi 36 amper bo'ladi mana. Anchayin kam bo'ladi. Mana shularni yozgan va voltini yozgan. Ana endi mana bu ansaffi qadamlari mana. 10 kilovolt o'rtada turibdi. Mana shuni ma'nosi. Plus minus 2,5% degani 2,5% qadami bor. Tepaga 2, pastga 2 degani. Mana bu o'zi transformator 0.4 chiqaradi quyi tomondan degani har doim emas. Yuqori tomon 10 bo'lganda 0.4 chiqaradi degani. Yuqori tomon nechi bo'lishidan qat'iy nazar 0.4 chiqarurmaydi. Yuqori tomon 10 bo'lganda rovna quyi tomon 0.4 bo'ladi. Lineyni kuchlanish. Fazalar aro 10 kilovolt bo'lsa, fazalar aro 400 volt chiqadi. Lekin hayotda nima bo'ladi? Xuddi o'zimizning quyi kabellarga o'xshagan. Kabel uzun bo'lgan sari kuchlanish pasayadimi?
Bunda ham shu yuqori feeder ham o'shani o'zi podstansiyaga yaqin turgan tepalarida 10,5 ming volt bo'lib keladi kuchlanishi. Hali yaqinda buloqni boshiga, arig'i boshiga. O'rtaroqdagi masalan bitta feederda 6 ta tipi transformator turgan bo'lsa, birinchi transformatorda katta kuchlanish ostida bo'ladi yuqori tomoni. Feeder kuchlanishi ham yo'l-yo'lakay pasayib boradi. Keyingilarga mamlaqa bo'lib boradi. Oxirida turgan feeder eng oxiriga 9,5 kilovolt bo'lib yetib boradi. Podstansiyadan 11 kilovoltga yaqin chiqib ketib kuchlanish. Yo'l-yo'lakay feeder oxiriga 9,5 kilovolt bo'lib yetib boradi. Demak, bu transformatorga o'zi shunaqa topshiriq bo'ldiki, 9,5 bo'lsa ham mana bu pasayib qolmasin. Xalqqa, odamlarga shuni rioya qilish kerak. 0,4 deyildimi? 0,4 yetkazib berish kerak. Uning uchun nima qiladi? Chulg'amlar sonini o'zgartiradi. Ansafi ma'nosi shu. Chulg'am sonini o'zgartiribgina chiqishini sobit ushlab turish mumkin-da, chunki transformator fiksirованный narsa bu 10 bo'lganda 0,4 chiqaradi. Istalgan kuchlanishda emas. Yuqorini o'ziga pastlab kelyaptimi? Demak, chulg'am sonini o'zgartirib korrektirovka qilish kerak. Mana shu korrektirovka. Normadan 2,5% bitta, 2,5% mana plus 2,5 plus 2,5 minus 2,5 minus 2,5. O'rni 2,5 как раз 250 volt bo'ladi. Shuni yozganman. Напряжение 10 kilovolt plus minus ikkita 2,5 qadami bor degani. Tepaga ikkita, pastga ikkita. Hamma transformatorlar shunaqa bo'ladi. Va normada заводской установкада o'rtaga qo'yib chiqaradi. To'g'ri, ровно 10 ga 0,4 qilib. Mana shu joyi. Krishani ochamiz. Mana. O'rtada turibdi. Bu yoqqa ikkita suril oliydi, bu yoqqa. Mana raqamlab qo'ygan. 3 ta turibdi hozir. Demak, bu nima qilar ekan? Ansafi yoki kitobiy nomi bilan aytsak, PBV ni ma'nosi nima ekan? Chulg'am sonini o'zgartirar ekan. Nima uchun? Chiqish tomonda xalqqa, aholiga kelishilgan do'g'orlarda elektr tarmoqlarini elektr yetkazib beruvchi tomonidan do'g'orda sizlarga men 0,4 yetkazib beraman degan shartga rioya qilish uchun yuqori tomon past baland bo'lishiga qarab chulg'am sonini o'zgartirib, quyi tomonni sobit do'g'orda kelishilgandek 0,4 kilovoltda ushlash uchun qilingan ekan bu. Chunki feederlar uzoq, hech qachon kuchlanish boshida ham, o'rtasida ham, oxirida ham bir xil bo'lmaydi. Kuchlanish tushuvi neizbежно, u 12 voltlik bo'ladimi tizim, 220 voltlik kabel bo'ladimi, 10 kilovoltlik kabel bo'ladimi, 110 kilovolt, 220 kilovoltlik katta leplar bor, visokovoltli salba, u bo'ladimi? Barcha liniyalarga taalluqli. Kuchlanish nima bo'ladi? Yo'l-yo'lakay tushib boradi. Faqat tushib boradi. Demak, mana shu. Mana bu yerda 100 kV va 400 kVlarda yana bitta xususiyat, bu yog'ini gapirib bo'ldim. Bu yerda yana bitta xususiyat nima? Mana bular feeder tanlamasam qilingan. E'tibor qiling. Bizda ba'zi joylarda hali ham 6 kilovoltli feederlar bordi. O'zi oldin juda ko'p joy 6 edi. Yillar o'tib, nagruskalar oshib, aholi kengayib, zamon, davr rivojlanib, nima? Keyin feederlarning kuchlanishi ko'tarildi 10 kilovoltga. Mana buni yaxshi tomoni qarang. Переключатель ikkita. Ana bu o'sha ANSAF, PBV, kitobiy nomi. Bu yerda qarasa yana bitta bor. Nima ekan? 10 va 6. Demak, 10 kilovolt tomon feederga ulayotganimizni bu yoqqa qo'yamiz. Yo, bizani zavodda, bizani ishxonada hali ham eski qolib ketgan, eski standart. Bizani yuqori tomon kuchlanishimiz 6 edi. Shunga nima qilsa bo'ladi desa, mana surib 6 kilovoltga. Shunda o'giriladi, bu 6 ga 0,4 ga aylanib qoladi. Shunda o'girsak, 10 ga 0,4 lik transformatorga, bu yoqqa o'girsak 6 ga 0,4 transformatorga aylanib qoladi. Demak, mana shu. Ana endi oxirida aytib o'tmoqchimanki, tavsiya qilib, kompaniyamizda va CNC kompaniyamizda demak sotuvda hozir mavjud mana 100 kV, 400 kV, 630 ming va nihoyat 2,5 ming. Mana bu germetik tipdagi transformatorlarning o'zi eng tepa plankasi shu 2,5 minggacha o'zi. Mana bizda bu ham bor. Hammasidan olib kelib qo'yganmiz. 2,5 ming ham bor va eng mashhur, hammaga kerak bo'lgan 630 ham bor, 400, 250, 100. Eng mashhur standartlarni barchasi mavjud. Murojaat qiling. Transformator yaxshilari demak
olib kelingan, hamma himoyalari kaskadni qilingan. Mana bu uji kattalarda hattoki gaz verili ham o'rnatilgan, ko'rishingiz mumkin. Uji gaz verili ham bor. Mabodo ichida gaz paydo bo'lsa, ko'rib, proba olib, gazni analiz qilib, ichki izolyatsiya holatini otenka qilish uchun. Kraskalari sifatli qilingan, choklari, xullas o'zi pochirkdan ham ma'lum. Ishga gрамотно yondoshilgani. Murojaat qiling, adashib qolmang. Ko'chada ko'rinishi shunaqa-yu, ichi anchayin slabi yig'ilganlari ko'p, mayblari ko'p, restavratsiya qilinganlari ko'p hattoki ichi buni ishlagan. Ustularini boshqatdan kraska qilib, yengidek qilib, upakovka qilib sotilayotganlari ham ko'chada ko'p. Adashib qolmang. Qimmat narsa, katta narsa olganga yarasha yaxshi, nufuzli bir brend mahsulotlaridan oling. Demak, shu firmamiz mahsulotini tavsiya qilib qolaman. Murojaat qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.